bugungi qisqacha aytib berilmoqchi bo'layotgan narsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadyaxshi amallarni ozginasini ham ozgina kichkinasini bo'lsa ham yaxshi amallarni past hisoblamanglar dedi yaxshi amallarni birortasini ham past hisoblamanglar dedi qaysi yaxshi amal sizlarni jannatga olib kirib ketishligini sizlar şey bilmaysizlar de hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam men bir kishini jannatda aylanib yurganini ko'rdim daraxtni musulmonlarga halol berayotgan bir shohini yo'ldan olib qo'yganligi uchun yo'ldan olib shu musulmonlarga aziyat bermasin shu musulmonlarni qiyinchilikka solmasin deb yo'lda turgan daraxtni olib qo'ygani sababidan jannatga kirdi dedi bir daraxtni shoxini hadisda abu <laughs> mus al ashariy roziyallohu anhu dunyodan vafot qilib o'tayotgan paytlarida bolalarini chaqirar ekan farzandlarini farzandlarni chaqirib turib ya bunayya uzkuru deydi ey bolalarim farzandlarim non egasini eslanglar deydi non voqeasini esinglardan chiqarib qo'ymanglar deydi roiy ey otajon non voqeasi qanday bo'lgan nonni egasi qanday bo'lgan deyishudi abu mus al ashariy roziyallohu anhu o'lishidan oldin shu voqeani chiroyli qilib farzandlariga tushuntirib keyin dunyodan o'tib ketdi men eshitganman dedisizlardan oldin o'tgan insonlarni ichida bir rohib bo'lgan edi dedi rohib xristian dinidagi eng taqvoda dinda kuchli odam bir rohib bo'lgan edi va u rohib abadallohi s yetmish yil savmasida o'zini ibodatxonasida alloh taologa ibodat qildi debi uylanmaydi bilasizlar turmush qurmaydi boshqa qilmaydi faqatgina alloh olloh va taologa ibodat bilan o'tkazadi hayotini savma deydi qur'oni karimda loydan bo'lgan bir uyi bo'ladi shu uyiga kirib oladida bozordan ba'zi paytda muhtoj bo'lgan narsalarni olib keladi bo'lmasam doim mana shu uyda yashab ibodat qiladi sana yetmish yil olloh subhanava taologa ibodat qildi deydi kunlarni birida bozorga chiqdi dedi bozorga chiqqandan keyin chiroyli go'zal bir ayol kishini ko'rib qoldi dedi ya'ni yetmish yil ibodat qilsa u yoshi katta bo'lib qolgan yani. shuning uchun fitna hech kimimizdan uzoq emas alloh subhanahu va taoloni hisobi alloh subhanahu va taoloni sinovi birortamizd ham uzoq emas yetmish yil bo'lgandan keyin yoshi bir yerga borganda bozordan savdo qilayotib bir ayol kishini ko'rib qoldida hadisni davomida yetti kun haligi ayol kishi bilan qolib ketdi zino qildi bir umr ibodatda o'tgan faqat rukuda faqat sajrada alloh subhanahu va taoloni zikrida shukrida o'tgan yetti kun zino qildida yedi üç günü özge geldi. Ben kendime böyle yaptı dedi. Kayırda kaldı şunca kılıngan ibadat. Kayırda kaldı şunca kılıngan takva. Bu ne de gibi yaptı? Özge geldi de özge özü nazır kıldı. Ant içip, kasam içip etti ki ben yurtumu basıp çıkıp ketemen Allah Ta'ala'nın yolda yüremen bir kadem taşayman sacda kılaman dedi. Bir kadem taşayman sacda kılaman. Şu asnada ben yürüp ketemen dedi. Taşıladı, taşıladı, de yetkende, çıkıp, Çölde, bir qadam tashladi sajda qildi bir qadam tashladi sajda qildi shu asnoda yo'l yurishlikda davom etdi yo'lda ketayotganda o'zini yurtidan chiqib cho'lga kirdi cho'lda bir joyda odamlar to'planib turishgan ekan o'n ikkita odam ashar miskin deydi o'n ikkita miskin boyagi miskinlarni ko'radida shularni safiga borib qo'shilib o'tiradi qorni och yeydigani yo'q ichadigani yo'q bir boy odam bularga <coughs> har kuni o'n ikkita non olib kelib shularga yetadigan nonni berar ekan bu odam o'n uchinchisi bo'lib safga qo'shildi qo'shilgandan keyin nonni olib keladigan odam har biriga bittadan yetadigan nonini berdida bu odam ham non oluvdi o'tirganlarni bittasiga non yetmay qoldi <laughs> o'tirganlarnin bittasi aytdiki meni nonim qani dedi me men senga zulm qilmadim har kuni men o'n ikkita olib kelaman bugun ham o'n ikkita olib keldim berdim dedi boyagi odam tushundiki ya'ni men o'zimni haqqim emas birovni haqqini olib qo'yibman shuning deb ham men gunohga qolmayin dedida qo'lidagi nonni olib boyagi odamga berib yana yo'lida davom etdi hadisni davomida so'ngra dunyodan o'tdi yani a biz hammamiz dunyodan o'tib ketamiz bir kun kelib birorta odam hayotda qolib ketmaydi so'ngra dunyodan o'tdi dedi hadisni davomini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytib beradi so'ngra alloh va taolo qiyomat kunida hisob kitob qildi dedi har birimizni alloh subhanahu va taolo hisob kitob qiladi farishtalarga aytdi yetmish yil qilgan ibodatini tarozini bir tarafiga olib kelib qo'yinglar dedi qo'yishdi işte. nima gunoh qilgan bu banda dedi qaysi gunohni ko'p qilgan qayerda oyog'i yiqilgan chalingan bizni tilda ayt qayerda adashgan yetti kunlik qilingan zinoda olib kelib qo'yinglar deydi alloh taolo yetmish yillik ruku sajdani yetti kunlik qilingan zino bosib qo'ydi do'zaxga deb hukm qilindi yetti marta yetti kunda qilingan zino yetmish yillik ibodatni yuvib tashladi bo'ldi bu do'zaxi bo'ldi dedi buni yana bir ibodati bormi amali bormi solih alloh taologa qilgan yaqinligi bormi dedi bir nonni ko'tarib kelishdi cho'lda turgan paytda miskin odamlarni nonini olib turib meni haqqim yo'q ekan bu narsaga bu bergi odamni haqqi ekan deb turib nonni qaytarib berib ehson qilgande taroziga qo'yinglar dedi alloh taolo taroziga qo'yilgandan keyin yetmish yillik ibodati bosmagan zinoni bitta alloh taoloni yo'lida qilingan ehson ixlos bilna qilingan non bosib qo'ydi shuning uchun hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam şey biror bir yaxshilikni kam past deb hisoblamanglar dedi odam alayhissalom bitta xatosi bilan jannatdan quvilgan iblis bitta xatosi bilan ollohni rahmatidan quvilgan abu hurayra qilayotgan bitta nafl amali bilan jannatda yuribdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda bani isroildan bo'lgan bir zinokor ayol itga suv bergani uchun jannatga kirib ketdi deydi chin ixlos bilan itni sug'organligi uchun uzun hadis bu itni sug'organligi uchun jannatga kirib ketdi dedi alloh subhanava taolo bizni ibodat uchun yaratgan qaysi amalimiz qabul bo'layotganligini alloh taolo bizga bildirmagan va xuddi shu bilan birgalikda qaysi gunohimiz bizni allohga yomon ko'rdirib qo'yishligini ham alloh taolo bildirmagan shuning uchun har bir ibodatni qilayotgan paytda balkim shu ibodatim shu amalim alloh taologa yoqib qolarmikin deb niyat qilaylik xuddi shu bilan birgalikda har bir gunohni qilayotgan paytda balkim shu gunoh meni ollohni rahmatidan uzoqlashtirib yuborarmikin deb o'ylaylik mana shu ahli sunna val jamoani e'tiqodi bo'ladi